Ekanlarga 50 yillikqa keldik. Kommentariyada tashliq, tashliq deb yozgan ekansizlar, keldik, xudo xohlasa, ko'ramiz. Shu bolani taniganlar bormi, shu bolani qalay? Bu odam tovusharmi ko'chadan? Yo'q-ku bu hech kim. Beruniyizga obuna bo'lganlar bormi? Ke, Beruniyizga obuna bo'lgan odam bormi? Hozir остановка da bolalar o'tiribdi, obuna bo'lib qo'yibdi dedi hamma. Kedi? Assalomu. Hozir bosmadingmi, og'a? Yo'q. Midan ko'rinadi-da. Hamila bosmabsan-da. Bulog'am bosib qo'y. Fatmadan biri. Ana, Hamilag'am bosib qo'y. Dedam hozir bosib keldi. Ana ko'rsat qani.